Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam juda qattiq bir hadislari bor. Aytadilarki, agar namozni oldidan o'tayotgan odam o'zi uchun yoki namoz o'qiyotgan odam uchun qanaqa gunohligini bilganda edi, 40 yil bo'lsa ham o'qishini tugatishini kutib turardi degan hadislari bor. 40 yil bo'lsa ham kutardi deyaptilar. Shunaqa og'ir gap ekan bu. Masjidlarimiz ham bemalol oldilaridan o'tib ketib qolyapti. Yo'q, oldidan o'tib bo'lmaydi, azizlar. Namoz o'qiyotgan odamda oldidan o'tmaslik kerak. Va shuni hisobga olib namoz o'quvchi birodarimiz ham o'zini oldidan o'tishlikka majbur qiladigan joyga turib olmaslik kerak. Bir chekkaga tursin, ozgina kutib tursin odamlar chiqishini, agar alohida namoz o'qimoqchi bo'lsa. Hech narsa bo'lmaydi. Aytaylik, sunnatiga ulgurmadi. Keyin odamlar chiqib ketgandan keyin ham hali vaqt bor, sunnatni o'qisa bo'laveradi. Lekin ayni o'sha paytda turib o'qib olsa, haligi odamlarga gunohiga sababchi bo'lib qoladi va o'zi ham gunohkor bo'ladi shuning uchun, chunki majbur qildi. Ko'pchilik umra hajga borib haramdagi holatni ko'rib kelib bu yerda ham qaytarishyapti. Namoz o'qisa oldidan o'tib ketaverar ekan deb. U harami sharifda tavof qilayotgan odam namozni o'qib bo'lib turibla tavofga kirishib ketishi kerak, sa'y qilayotgan odam sa'y kirib ketishi kerak. Shuning uchun hamma o'zi bilan o'zi bo'lib ketadi. Lekin u yerda ham e'tibor bergan bo'lsangiz, hamma ham namozda o'quvchini oldidan o'tmaydi. Shuning uchun ham sutralar qilinadi. Ya'ni sutra degani to'sib qo'yuvchi narsa yoki bundoq qo'li bilan ishora qilib to'xtatib qo'yishlik bor. Yo'laklarni to'sib bo'lmaslik masjidning odoblaridan bittasi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam aytadilarki, oldingi safni to'ldiringlar. Thummalladhi yalihi, ana undan keyin keyingi saflarni to'ldirib boringlar. Birorta bir safda nuqson bo'lsa, u demak oxirgi safda bo'lsin. Ya'ni kamayib borish kerak. Saflar to'lishlik kerak. Azizlar, masjidda hamma barobar. Ya'ni kimdir o'zi uchun maxsus joyda qilib olib bo'lmaydi. Bir xilgi joylar bo'lar ekan, birinchi saf, ikkinchi safda ba'zi joylar bo'sh turibdi-da, men aytdimki, bu joylar nega bo'sh desam, yo'q, buni egasi bor. Yo'q, bu bileti bo'lmaydi buni. Kim erta kelsa, o'sha odam o'tiraveradi. U falonchi hoji akani joyi, pistonchinikini joyi degan maxsus joy masjidda bo'lmaydi, azizlar. Masjidda hamma bir xil. Hamma bir xil. Hamma Allohning bandasi. Masjidga kirganda alohida o'zi uchun joy qilib bo'lmaydi. Hech bir kishi boshqa bir odamni o'tirib turgan joyidan turg'izib o'rniga o'tirmasin, balki bir-biringizga joy bering degan Imom Muslimda hadis bor ekan. Odamlarga ozor bermaslik chorasini topish kerak. To'g'ri kelgan joyda sunnat namozini o'qib olish kerak emas. To'g'ri kelgan joyda o'tirib olish kerak emas. Hamma narsani hisobga olsinki, masjidga kirgan odam hech kim ozorlanmasin-da. Allohning baytiga kirib rohatlanib chiqsin-da, azizlar. Masjidga kirganda butunlay o'zgarishimiz kerak-da, azizlar. Allohning baytiga kirdikda o'zimizni ushlash kerak. Hattoki payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar, yana bir masjidning odobida masjidga kirganda duo qilib kiring deydilar. Ya'ni Allohumma iftah li abvaba rahmatik deb kiringlar deydilar payg'ambarimiz alayhissalom. Ya'ni Allohim bizga rahmat eshiklaringni ochgin deb kirib kelinar ekan. Ana o'sha duoni qilib kirgandan keyin yana Allohim men sendan fazilatingni so'rayman, shaytonning yomonligidan panoh so'rayman deb duolar qilib ana masjidga kirib o'tiriladi. Masjidga kirishlikda albatta duo qilishlik, yaxshi niyatlar bilan kirmoqligi lozim. Masjidga yurib kirishlikda salobat bilan, sakinat bilan kirilish kerak. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar, qarang, muttafaqun alayhi hadis ekan. Mabodo namozga iqomat aytilib qolsa, deyaptilar payg'ambarimiz alayhissalom, o'zingizga sakinatni lozim tuting, ya'ni yugurmang deyapti. Bir xil paytda bilasizlarmi, iqomat aytganda kirgan odam yugurib kiradi. Bunaqa qilmaslik kerak. Mana hadisga muvofiq payg'ambarimiz alayhissalom aytyaptilarki, sakinat bilan kiring, sekin yurib keling, boshqalarning ibodatiga, xushusiga xalaqit qilmang. Yetgan joyingizdan o'qing, yetmagan joyingizni qazo qilib o'qing deyaptilar payg'ambarimiz alayhissalom. Qazo qilib degani, ya'ni keyin ulab keting imomga ergashib. Ha, masbuq bo'lib. Lekin yugurib kelmaslik kerak. Kechirasizlar, biz endi hozir o'zimizdan boshlab masjidning eshigini tagigacha mashinada kelyapmiz-da. Iloji boricha piyoda kelishlikka odatlanishlik kerak. Va agar mabodo mashinada kelib qolsa ham odamlarga malol kelmaydigan joyga to'xtatish kerak, azizlar. Mana tashqarida baraka topsin. Mana ichki ishlar xodimlari tartib saqlab turadi. Dan xodimlari keladi. Juda hurmat bilan turishadi. Iltimos, hoji aka, mashinangizni bu yerga qo'ymang desangiz, "Men masjidga kiryapman, men jumaga kelyapman" deb u bilan urushadi. Ibodatingizni Alloh qabul qilsin, lekin sizning ibodatingiz tufayli kimgadir ozor bo'lish kerak emas-da. Tez yordam o'tib qolishligi, Alloh saqlasin, yong'in o'chiruvchi avtomobil o'tib qolishligi, qo'yingki, kimdir zarurat bilan chiqib qolishligi mumkin-ku. Ana o'shalarda e'tiborga olib, avtoulovini ham maxsus bir joyga qo'yilishi kerak, azizlar. Masjidga kelishlikning odobi: masjidga ohista yurib kelish kerak, azizlar. Dinimizda masjidga imkon qadar piyoda kelishlik targ'ib qilinadi. Piyoda nima uchun desangiz, u har bir bosgan qadamimizga ajr bor. Hatto hadislar keladi, bitta qadam savob bersa, ikkinchi qadam gunohni yuvadi. Shuning uchun ba'zi bu hadisni eshitgan sahobalar masjidni oldidan uzoqroq joylarga borib yashashlikni odat qilardi ekanlar. Masjidga ko'proq yurib kelib, qadamni ko'paytirish ma'nosida.